assalomu alaykum hammaga siz everest youtube kanalidasiz afishalardan bilib turganingizdek navbatdagi intervyu yana bir sakkiz olgan everestr bilan bo'ladi faqat bu sakkiz sal boshqacha sakkiz ya'ni bu galgi everesterimizni natijalari sakkiz yarim bo'lishiga atigi 0.5 besh ball yetmagan keying ular bilan tanishamiz assalomu alaykum nalabonu assalomu alaykum avvalambor mani taklif qilganinglar uchun kattakon rahmat mani otim naila bonu 16 olti yoshdaman 10. sinfda 88. sakkizinchi maktabda o'qiyman siz ham taklifimizga yo'q demasdan kelganingiz uchun rahmat mm. keling naynabono ingliz tiliga qanaqa qiziqib qolganingiz haqida boshlasak man ingliz tiliga ikkinchi sinfdan beri borib qatnayapman ikkinchi sinfda boshlaganimda boshlaganimni sababi man birinchi sinf rossiyada o'qiganman и u yerda programmada ingliz tili vapshe yo'q edi o'zbekistonda bo'lsa bor bo'lgan ekan o'shanng uchun kelganimda ingliz tilidan baholarim judayam past chiqayotganiga ota onam manga repetitor yollashgan un bilan ingliz tilini o'rganishni boshlaganman ingliz tili o'rganish sizga qanaqadir boshida qiyinchilik tug'dirmadimi har qanay ikkinchi sinfdan o'rganish boshida balki ozgina qiyin bo'lgan bo'lishi mumkin ayniqsa keyin o'qituvchimni almashtirganimda judayam ko'p uy ishi berardilar и judayam qattiq qo'l o'qituvchiga tushib qolganman o'shaning uchun balki ozgina qiyin bo'lgan lekin manga juda yam yoqardi o'sha ingliz tilini o'rganish gapirishga harakat qilish o'shaning uchun ancha osonroq bo'lgan aha everest haqida qanaqa bilib qoldingiz i qachon everest o'qishni boshladingiz everestda sentyabrdan beri o'qiyman lekin bilgandim everest haqida ancha oldinroq bir marta bitta o'rtog'im taklif qilib ko'rgan manga man, man everestga lekin borolmaganman chunki частный repetitor bilan shug'ullanayotgandim o'sha mm -hmm. paytda keyin boshqa uyga ko'chganimizdan keyin sentyabrdan beri qatnashi boshladim menga birinchi darsdan beri hamma narsa judayam yoqqan edi chunki meni ayniqsa juda ham de, hayratlantirgan uh, desa ham bo'ladi narsa everestga birinchi uh, marta borganimda hamma hamma uh, o'quvchilar koridordagi partalarda o'tirib dars qilishayotgan edi birga bir xil speaking qilayotgan edi xullas hammalgi ya everestni qaysi leveldan boshlagansiz o'qishni everestda IELTS introductiondan ielts introduction. introductionda demak bungacha fundamenta manchigina yaxshi uh -huh. bo'lgan keling endi everestdagi ustoziniz haqida gaplashamiz everestdagi ustozingiz uh -huh. kim Mr. Tog'ayev toayev shahboz mani Mr. mistr shahangae demak yaqinda 8.5 natija qayd etgan IELTS instruktorlarimizdan biri uh -huh. ular tasvirlab bera olasizmi qanaqa dars o'tadilar ularning stillari qanaqa xo'sh uh, ular ular bizani слишком qattiq qo'l ushlamaydilar то есть э, слишком mm. urishib um, tashlamaydilar lekin при этом uh, jay yoyilib ketib uyga vazifalarni вое qilmay qo'ymaslikka mm -hmm. yani, ham qo'ymaydilar uh, yana ular har doim пrосто kitoblardan narsalarni berib berib beri, o'tiravermaydilarda o'zlari um, o'zlarini qanaqadir bo'lib gan haqida ham rosa gapiradilar bizaga и ekzamen vaqtida ayniqsa speaking vaqtida nimadirlar bo'lib qolishi mumkin deb roata bizlarni tayyorlantirganlar даже dars bo'lmayotgan paytida ham ularga ular bizaga har xil narsalar materiallar berardilar и hozir ham beryaptilar roa bizlarga sinfxonadan tashqarida ham yordam beradilar a demak qo'shimcha darslar ham ko'p qo'yilgan sizlarga zo'r demak aynan mana shunday stil sizni everestda aynan shu ustozni ko'p vaqt <wak> davomida o'qishingizga sabab hmm. bo'lgan keling endi ieltsga kirib borsak sabtestlar haqida mm -hmm. listening reading writing and speaking qanaqa natijalar chiqdi xo'sh uh, listeningdan to'qqiz chiqdi mm -hmm, zo'r uh, <laughs> rahmat readingdan sakkiz yarim так reitingdan yetti chiqdi e и speakingdan sakkiz chiqdi wow! o'n olti <sü> yoshda işte speakingdan sakkiz qanaqa qilib qani boshladik hmm. birinchi bo'lib <süksür> listeningdan boshlaylik qanaqa qilib to'qqiz

o'shaning uchun listningda eng muhimi hamma narsani tushunib o'qib olish i keyin mm -hmm. pолniy konsentratsiyani ekranga yoki a qaratib hamma narsani to'g'ri yozib to'g'ri ko'chirib olish hundan keyin shu paytda manda bitta savol tug'ildi qanaqa qilib konsentratsiyani bitta joyga yig'ish mumkin ko'p chalg'ib ketib qolaman masalan o'zim lessing qilayotganimda asosan o'ttiz to'rtta o'ttiz beshta chiqadida demak bu fokus qaratolmaganimdan qanaqa qilib shu joyda shekilli to'g'irlash mumkin man boshida rosakntratsi dabdala edi даже если menda bir xilda mana shunaqalar ham bo'lardi savolnar o'qib qolardimda keyin o'sha savol kelayotganda hayolim qayergadir chalg'ib ketib qolardi nimadirlarni o'ylab keyin просто o'tib ketardi o'sha savol bilardim что uе aytib ketdi javobini lekin javobi nimaligini bilmay qolardim manimcha bu faqat prakтес bilan qanaqadir oshirsa bo'ladi chunki man biz rosa ko'p qilganmiz и o'zim ham uyda ustozimiz tashab bergan saytlardan rosa o'tirib qilganman l podkastlarni yoki bo'lmasa muzikani o'rni qanaqa deb o'ylaysiz ni oshirishda ular ular manimcha rosa masalan eshitayotganingizda bir xilda tushunib ketishi mumkinu manimcha o'shanaqalarni yo'qotishga rosa yordam berishadi именно eshitayotganingizda дажеata hamma narsani tushunib olgani reding reading sakkiz yarim ha o'zi to'qqiz chiqishi ham mumkin edi chunki manda sakkiz bir xilda yetti yarim to'qqiz bir xilda to'qqiz ham funksiya bo'liqilib turardim lekin man reytingda bilmadim balki listening juda yam yaxshi bo'lganidan keyin sal раслит qilib oganmanmi yoki bilmadim hayolim qayergadir ketib qolgan o'shaning uchun man bitta joyda instead berilgan joyda instead instead of deb o'qib bitta javobni aniq noto'g'ri qilib chiqqanman o'shaning uchun bank pastroq bo'lib qolgan ozginha joyda chalg'ib ketib sakkiz yarim oldim deb xafa bo'lsmi sakkiz yarim yaxshi ballu keyin endi mana endi riting ritingda birinchi savolim shundan iboratki taskonn boshlash kerakmi tas hammani problemasi qaysi birinin o'zi boshlashi kerak hmm. siz qaysi biridan boshladingiz man o'zi birinchi taskmandan boshlab yozmoqchi edim chunki bizaga o'qituvchimiz aytardilar eng muhimi intro tas agar o'zilarga ishonsanglar is is b ham yozib olinglar undan keyin tas o'tib uni yozib olib keyin tasvonga qaytib hammasini keyin tekshiriboiglar olinglar edilar lekin man manga tasvonga manga juda ham yoqmaydigan graf tushdi bar graf man uchun u tasvirlash bo'lgan eng qiyini graf ham ancha osonroq osonroqqolgan hammasi ham keyin o'shanga oha сразi asabim buzilgan keyin tes ham bitta ko'raychi balki unda uje yozgan temam tushib qolgan bo'lsachu sal osonroq bo'lardi deb kirsam u yerda berilgan savol man oldin vahe uchramagan bitta termin bor ekan oshu yerdao'shani прмо перевод qilganda налогна жатие yoki shunaqa narsa chiqadida lekin man keyin o'shayerda o'sha joyda именно yiglab vodiy deb o'trgandim keyin imtihanda yozolmay chiqsamchi deb lekin keyin kontekstiga qarab mashinalar <laughs> ko'p ko'p bo'lgan joylarda пробkalarni yo'qotish uchun mana shuni qiri deganiga qarab более менее mazmun chi mazmuni chiqqandan keyin uni oxirida to'rt yuz ellik to'qqizta so'z qilib chiqdim tasdoni tas shuncha bo'ldi tasvonga ulgurdizmi tasvonga ha hammasiga ulgurdim ham taskvoni yozdingiz, ham tasudan 459 ta so'z yozdingiz taskvandan 282 ta so'z yozib chiqdim вообще zo'r rahmat hayron qoldim lekin haqiqatdan bo'ldi bo'ldi o'zimizni bosib olamiz shu o'rinda so'ramoqchiman siz cd topshirgansiz nega aynan cd paper emas emas mani eng birinchi faktor bo'lgan narsa mani pocherkim juda yam hunuk bir xil joylarda tushunarsiz bo'lib ketadi i harflarim o ga o'xshab qoladi f harfim tga o'xshab qolishi mumkin bir xilda o'shaning uchun birinchidan pocherkim hech qanaqa ta'sir ko'rsatmasligi uchun over riting и yana masalan paperda yozib o'tirgandan keyin agar boshqacharoq ideaga kelib qolsa hammasini o'chirguncha juda yam ko'p vaqt ketib qoladi cdda bo'lsa prosta одним нажатие hammasini o'chirib turib boshidan yozib mumkin o'shaning uchun mana shuni tanladim yana reading и readingda masalan bir soat beriladiku paperda bo'lsa o'sha bir soatinizni faqat yechishga emas yana javoblarni hammasini ko'chirib olishga ham vaqt ketadi bo'lsa hammasini o'sha yerda belgilab chiqsa bo'ladi vaqtdan yutaman yutaman yutam o'shaning uchun keling mana endi speakingni gaplashsak <laughs> spekinga sakkiz qanaqa qilib ayting sirlarini menimcha qanaqadir uh, siri yo'q bo'lsa uh -huh. kerak наобarot man balki uh, uh, uh -huh. uh, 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 sal balandroq baan ololgan bo'lardim agar aksentim bo'lmaganda o'sha aksentni yo'qotish uchun ham ozgina ishlayotgandim imi qilib native se lekin manimcha u sal o'xshamay qoldi chunki men birinchi aksent qilib olaman deb o'zimcha m u lekin воще o'xshamadi man chiqarib berolmadim <laughs> ular talaffus ular talaffuz qiladigan qi so'zlarni keyin amerikani boshlagandim u paytda imtihonimga yaqinroq kamroq vaqt qolgandi yana biza o'qituv ustozim bilan mister shahvoz bilan hamma speaking temalarni i portan partu partra hammasini ko'rib chiqyotganik gruppa bilan birga har kuni kelib ularga topshirib bir xilda уje aytib qo'ygan bo'lardilar qaysi savollarni so'rashlarini bir xilda randomniy qilib turib keyin oxirida har doim feedbek olardik nimani to'g'irlash o'shunaqalarni qaysi so'zlarni noto'g'ri talaffuz qilyapmiz qaysi joyga ideyani qo'shsak bo'lardi o'shanaqalarni spikin zoom orqali bo'lganmi yoki face to facemi yo' face to face face to face qanaqa bosim bo'lmaganmi face to face bo'lganda ko'plar chunki zoomni afsal ko'radi face to facega qaraganda sal pressure kamroq bo'ladi deb sizda qanaqa bo'lgan bu menda imtihon ham main ham bir kunda bir kunga qo'yilgan edi yakshanba kuni man main examdan chiqqanimdan keyin ustozim bilan magazinga borib kelib sal dam olib olib keyin speaking practice qilib o'tirgandik ular bilan birga bir birimizdan savol so'rab keyin o'sha ekzamenatsiya pastga pastga tushib chiqayotgandi bir xilda manimcha har o'n besh minutda bir qolarmikan bilmadim bir xildar g'alati qarashb ketgandi o'shandan keyin rosa qo'rqib ketgandim keyin o'shaning uchun o'sha tushib qolmasin deb o'ylagandim o'zi o'sha tushdi <şı çı> <laughs> <laughs> lekin ha o'sha tushdi lekin kirganimdan keyin hamma temalarni portulani ayniqsa mundoq ko'z yugurtirib chiqqandik idealariga o'shaning uchun ja qattiq qo'rquv yo'q edi lekin keyin kirganimda o'sha aminatorni ko'rib ozgina hayajon paydo bo'lishni boshladi lekin u har doim menda kulib, uh, encourage qilib turib qanaqadir narsalarni gapirib gapirayotganimda o'zini uh, rosa qiziqayotgandek ko'rsatib "Aha, ha deb rosa gapirdi de. lekin bir xilda um, balki bang'imni tushirib yuboradimi deb o'ylagan joyim bo'ldi chunki menda aksent bor juda mm ham qattiq uh, rashnksen gapirib uh -huh. и bir xil so'zlarda uh, o'ta uh, bilinarli bo'lib ketganda aksent degandek g'alatiroq qarash qilgandek bo'ldida ekzamenar o'shanga ozgina qo'rqb qo'rqayotgandim и именно saks chiqishini вобhe kutmayotgan edim mana endi mok haqida bitta gaplashsak a everestda mo qatnaganmisiz everestda иmenно mo qatnamaganman hali lekin o'zimizni ustozimiz everestda mok qilib berganlarida почти har hafta qatnaayotadim unda ham xuddi shunaqa rezult chiqarmidi yoya'ni sakkiz yetti yarim yoki sakkiz yarim та menda listening har doim yaxshi chiqardi sinfda отдельно прakик qilganimizda ham reading bir xilda воh tushib ketardi 7 yetti yarim bo'lib mm -hmm. o'shanng uchun sal unga speaking ham o'sha ustozim bir xilda sakkiz yetti yarim o'shunaqalar qo'yib berardilar agar yana ham aksentni yo'qotib именно ham ushlab turib o'zimni yo'qotib qo'ymasdan gapirib chiqsam sakkiz yarim bo'lishi ham mumkin deyotandilar raytinrosa praktis qilardik ham o'zimiz hammamiz birga tahlil qilib ham uli qo'yi beryotgan banklarga yaqin bank chiqdi menda olti yarim bir xilda yetti yarim chiqib qolardi o'rtasidag chiqdi ana aalabo mana ielt topshirishingizdan o'zi maqsadingiz nima edi iels topshirish man bunga anchadan beri как bы kei sekin sekin o'zi birinchi marta manga i topshirib ko'rgan ko'rasanmi deyishgan uh -huh. edi qo'rquv ha qo'rquv bor edi chunki man o'ylardim boshida vashe i endi yangi bo'lib birinchi marta qanaqadir materiallarni o'qib ko'rganimda vahe berib tashlagan edi manga rosa qiyin bo'lib tuyulgan edi hammasi o'shaning uchun bangim rosa past chiqsa kerak deb o'ylardim yana mm -hmm. o'zimni как <gbi>, бы ham ta'sir qilardi chunki hmm. o'rtoqlarim uh, mani um, ingliz tilini eng zo'r biladigan o'shanaqaroq deb ko'rishardi o'shaning uchun hmm. agar man keyin past bal olsam odamlar nima deydi degan <laughs> <Tiyan> narsa <narsabariydi>. bor <laughs> edi unda sizni mana shu qo'rquv yengib ielts topshirishga nima unda nima turtki bo'ldi manimcha eng katta turtki mana ustozim mister shahboz bo'ldilar chunki men mm -hmm. o'zi uh, prosta mani qo'yib turib qo'yib berib menga prosta tashab qo'yib bo'ldi o'zing xohlaganingda de, topshirverasan mm -hmm. deyishganedi men o'zi avgustda topshiraman deb deyotgandim undan keyin oktyabrgacha cho'zib bo'lardim aniq. Uh, manimcha lekin menga ustozim aytdilar давай topshirib ko'rish kerakaniq yetti mm -hmm. uh, yarimdan past chiqmaydi deb mm -hmm. de, prosta qilib mana imtihonga olib borib keldilar yana iels topshirish niyatingiz bormi ha chunki rosa alam qilib ketyapti 05 yetmaganim. yetmaganam <laughs> en endi birato'ra 9 qilamiz in Inshaalloh xohlasa sakkiz natija olganingiz o'zizni qanaqa his qildingiz xafa bo'lgandirsiz nol besh yetmay qoldi endi sakkiz ga qanaqadir birinchi menga o'qituvchim o'zi Mr. shahboz telegramdan yozib o'rgan ekanlar, lekin men uni ko'rmaganimdan keyin telefon qilgandilar. keyin telegramga kiring degandilarda telegramga kirib qaraganimda вообще и bo' hech narsa deyolmagandi vahе просто sakkiz edi undan keyin keyingi larni qarasam nol besh yetmay qolgan sakkiz yarimga deyaptilarda o'shanda uh, ham qanaqadir uh, контрастный his tuyg'u bo'ldi ichimda bir tomondan vou wow, sakkiz sakkizha uh, ham birinchi martada yana sakkiz mm. lekin boshqa tomondan nol besh ozgina yetmay qolygan и ham man o'zim konsentratsiya qayergadir ketib qolib reytingda aniq xato qilganimni bilamanda agar o'sha xatoni qilmaganimda balki sakkiz yarim bo'lgan bo'lishini ham bilaman o'shaning uchun rosa alam qildi o'sha xatoyim demak shunda hozir birinchi ustozingizga xabar kelgan sms ustozizga kelgan ular registratsiya qilib berganlar oilangizni reaksiyasi qanaqa bo'ldi ham ularni manshua chunki ular bilishmagan edi man topshirayotganimni rostdan сюрприз секрet bo'lgan ularga man kelib keyin ularga meni urishmanglar yoman i topshirib keldim deganmanda ko'rsatganimda birinchi ular ham vov deb sal sho'kqa tushib qolib birinchi hech narsa deyishmaganda keyin voy молоdes de tabriklashgan boshqa qarindoshlari ham aytib o'zim ham hayron bo'lganim rost ustozim bilan ieltga bordim ustozim bilan topshirdim deganlarida nega aynan ustozlari bilan boribdilar oila a'zolari bilan emas deb qolgundima demak oila a'zolaringiz umuman bilishmagan o'rtoqlarim ham hech kim bilmagan edi qoyil haqiqatdan shokka tushib qoldim boru savol tug'ilib qoldi kim pulni to'lab berdi mister berdito'adiar my go degan saytdan refand olsa bo'ladiku yetti yettidan yetti yarimdanmi yettidan baandда aha demak ular to'lab berdilar endi hozir pulini ularga qaytarib berasiz ana shunaqa so'zlar <laughs> ham bor o'quvchilarnio <laughs> qiladigan <laughs> demak ular <laughs> sizga hozir sponsorlik qilganlar ular aniq ishonganlar sizga plus olib да pullarni qaytarib berishingizga rosa aytgandilar manga man aytdimu rosa qo'rquv bo'lgand man aytgandim что ballim past chiqib qolsachi deb aytganman ular lekin manga aniq yetti yarim yetti yarimdan past chiqmaydi xudo xohlasa deb aytgandilar shunda agar mobodo past chiqib qolganda oila yetmasmi yetmasmidingiz to bilmadim <laughs> to'g'risi uh, buni buni o'ylamaslikka harakat qilayotgandim <laughs> chunki buni o'ylasam bilmadim qanaqadir uh, uh, balki rostdan ta'sir qilgan bo'larmidi <laughs> o'shaning uchun man насtro uh, максимально позитив нао qilmoqchi edim <laughs> o'shaning uchun buni o'ylamayotgadim lekin balki bilmadim aytgan bo'lardim manimcha baribir <laughs> boshqacha adventure bo'lgan ekanda boshqacha bo'lgan ekan o'rtoqlar rostini aytaman man ham hozir sizlar bilan birgalikda bilib turibman bularni ielts adventurelari shunaqa darajada kechganligini hamma emotsiyalarim mimikalarim hammasi tabiiy soxta emas zo'r qilibsizu haqiqatdan surpriz bo'libdida h eng zo'r surprizlardan biri bo'libdi ota onangizga qilgan молодец mana naylaboni hozir sakkiz qo'lingizda bor endi kelajaki planlar qanaqa u bilan nima qilmoqchisiz sakkiz bilan hozirda da sakkiz bor и ko'p universitetlarga o'zbekistonda ham и xorijda ham минимальныйsi olti yarim yetti yarim o'shaning uchun bu bal sanga yetadiku deb manga boshqalar ham aytishdi nimaga yana topshirmoqchisan deb lekin manga uydagilar ham aytishdi keyingi safar to'qqiz bo'ladi deb debroa <manyangia> motivatsiya berib qanaqadir o'shaning uchun man yana topshirib ko'rmoqchiman как бы o'zimni chellenj qilib desa ham bo'ladi ha demak kelajakda bu sakkiz sizga yetarli emas to'qqiz qilmoqchisiz bu sakkizni ha inshaalloh ha keyin bu to'qqizdan foydalanib chet eldagi universitetlarga ham topshirish niyatigiz bor ha hozir sakkiz bilan ham lekin chet eldaki universitetlarga topshiraman bir nechtasiga и o'zbekistonda ham topshiraman har xil universitetlarga aniq variantlar aniq universitetlar aytmayotganingizga qaraganda buni ham surpriz qilmoqchimisiz shunaqa shunaqaga o'xshab korinyapti suhbat eng позитивный intervyulardan biri bo'ldi buning uchun sizga rahmat kattakon endi mana shu eng kulmiratsion nuqtasida turibmiz ielts 8 olmoqchi bo'lgan ielts 8 olishni reja qilayotgan kandidatlarga nima maslahatlar berasiz aytib o'tsangiz menimcha eng muhimi konsentratsiyani yo'qotib qo'ymanglar yana 0.5 besh yetmay qolishi mumkin sizlarni orzu qilayotgan band kodinglarga yana iloji boricha ko'proq praktis qilib turib naverni imtihondan bir kun oldin dam olganinglar mm. yaxshiroq и imtihonga imtihonga bir kun qolganda yaxshilab mazza qilib uxlab olinglar birgacha nimadir testla ishlab o'tirmanglar demoqchiman и именно speaking partiga kelganda ekzamenator sizlarga ham qanaqadir friendly ekzamenator tushsin o'sha ekzamenatorga <laughs> qanaqadir позитивный etidot qi'yib ko'rsatinglar что pozitiv naroyda keldinglar bu tavsiyalaringiz ielts kandidalarga juda yam foydali bo'ladi deb umid qilaman yana yeah, bir bor rahmat kattakon mailabono kelajakdagi o'qishlaringizga ishlaringizga omad tilab qolaman sizlarga ham katta rahmat <laughs> taklif qilganinglar uchun sizni ham kelganingiz uchun rahmat kattakon <laughs> <laughs> qadrli obunachilar agar sizga intervyumiz yoqqan bo'lsa layk like bosing va kommentariyada o'zingizni fikrlaringizni yozib qoldiring a ah, obuna bo'lishni ham unutmang ko'rishguncha xayr